bir paytlar bir voqeani guvohi bo'lib man hayron qolganman imom edim janozaga bordim uni janozasini o'qidim yosh inson ekan olamdan o'tdi onasi qoldi to'rtta beshta bolasi bilan yana bir necha kundan keyin janozaga aytildim yana o'sha xonadonga bordim ne ko'z bilan ko'rayki azizlar endi yaqindagina otasini janozasini o'qigan edim endi o'sha bolalarni onasini janozasini o'qidim janozaning birinchi safida to'rtta yoki beshta saxir bolalar eng kattasi katta bo'lsa o'n olti yoshlik qolgani mayda mayda bolalarni terib qo'yibdilar ularni ko'rib shunday qalbim larzaga keldi yig'ladim va butun mahallaga qarab iltimos qildim mahalla ko'y endi mana shu bolalarni boqish katta qilish sizlarni vazifangiz dedim aksiga olib bolalar musofir ekan ota onalari na ularni bu yerda yaqin qarindoshlari bor ekan na yaqin tog'a amakilari bor ekan ba'zi uzoq qarindoshlardan boshqa hech kimi yo'q ekan mana iltimos qildim mahallani oqsoqoliga o'sha mahallani domlasiga iltimos qilaman shariat nuqtai nazaridan bu yetimlarning haqqini yemanglar yetimlarning boshini silanglar chiqqanimdan keyin mahalla oqsoqoli shoshilganicha bir narsa ko'tarib chiqyapti bu nima dedim tugun qanaqa tugun janoza uchun haq kechirasiz janozani haqqini siz bermaysiz janozani haqqini Alloh o'zi beradi payg'ambarimiz alayhialotu vasallam kim bir insonni janozasini o'qisa unga bir qirot savob beriladi deganlar Qirot nima deganlarida de uhud tog'i dedilar uhud tog'ichalik savobni olib chiqyapmiz Men hozirgina yetimlar haqqiga xiyonat qilmaslik haqida gapirsam-u, siz menga yetimni haqqidan olib chiqib berasizmi bu qanday qabohat deb ularga tanbeh berdim ha endi arzimagan bir to'n bilan biror narsa bo'ladimi dedilar oqsoqol ah, hayron bo'lib o'sha arzimagan to'nni men olsam yana arzimagan deb uni ertaga boshqasi olsa yetimni bir tangasi ham boshqalarga durust emas olib keling yetimga bering kiysinlar buni boqaylik qalbimiz lazzaga kelib ketdi oradan bir necha kun o'tdi azizlar juma namozidan chiqqanimdan keyin o'sha mahalladan to'rt besh odam kelishibdilar oldimga kirdilar domlajon sizni kechagi janozangizdagi suhbatingizdan qattiq ta'sirlandikda mahalla hammalarimiz pul yig'ib o'sha bolani ota onasini marakasini bozordan qo'y olib kelib birimiz guruch olib o'zimiz o'tkazdik dedi ularga qarab turib aytdimki astag'firulloh man tushunmadim sizlarga sizlar yetim parvarlik deganda yetimni uyini choyxona o'rnida foydalanish deb tushundilaringizmi nega o'sha qo'yni o'sha guruchni yetimlarni o'ziga bermadingiz nega bozordan qo'yi guruchlarni olib kelib uni uyida pishirib yana o'zingiz yeb chiqdingiz bu qanday qabohat axir yetim parvarlik deganda ularga berishlik undan ko'ra o'sha ketgan pullarni o'sha bolalarning kiyimiga oyog'iga o'quv qurollariga maktabiga tarbiyasiga sarflasangiz payg'ambarimiz alayhisalotu vassalam bilan jannatda yelkangiz yelkaga tegib turmaydimi axir payg'ambarimiz alayhissalom yig'lab turgan yetimni uylariga olib kirib boqmadilarmi mana bundan biz o'zimizga xulosa olmoqligimiz kerak